Aziz do'stlar, remont bo'lsa, remont bo'libdi. Usta akamiz Nodir aka tomonidan bitkazilgan 7 oy trending kuchiga bitta baho berasizlar. Ey, gap yo'q. Mana shu ishimizga 15 yil, 20 yil garantiya beramiz. Odamlar aytadida, buni loy sepib, suv sepib yo'q bo'lmaydi deydi. Aka, loyga ham, changga ham hammasi sizlarning narsa bu. Xohlasa Bu o'zi ketadimi, aka? Suv bilan ketkazamiz buni. Xohlasa satilib, xohlasa shilangda. Ey, вообще. Mana haqiqiy жидкий моющий travertin bo'ladi. Aziz do'stlar, bemalol mana shuni suvlarda yuvib tashlayverasizlar. Necha yil garantiya beramiz, usta aka? Aka, 15 yil, 20 yil garantiyasi bor, aka. Buni 100% javobgarligi bor buni. Gap yo'q. Bitta remontga baho berib qo'yinglar. Usta akamiz haqiqatdan ham remontni yorib yuborganlar. 1 kvadrat metrini 10 dollardan urib beribdilar. Mana shu obyektimizni usta haqi, mahsulot, hamma narsasi ichida. Kattaligiga kelsak agar, 200 kvadrat ekan, ровно, aziz do'stlar, 2000 dollarga mana shu obyektimiz bitgan. Bundan tashqari, hatto даже sokillarigacha жидкий travertin qilib berganlar. Endi kafel.